Xizmatimizni qimmatligining asosiy sababi birinchi va ikkinchi etapdan keyin mashina topshirilmaydi, uchinchi etap ham o'tib beriladi. Assalomu alaykum. Bu videoni oxirigacha ko'rib, 3 etapli polirovkamiz haqida oz bo'lsa-da foydali tushunchaga ega bo'lasizlar. Gentrani kapoti uzoqdan ham yaqqol, to'rt xil holatda ajralib turibdi. Birinchi holat bizga kelgandagi holat, ikkinchi holati birinchi etap polirovkadan keyingi holat, mayda-mayda mex chiziqlari va gologrammalar qolib ketgan. Ikkinchi etap polirovkadan keyingi holatga e'tibor berasizlar. Lak xatlami ancha yaltiradi va mayda chiziqlardan asar ham qolmagan. Kapotda o'zini chaqa-chuqalari bor, unga e'tibor bermaymiz. Uchinchi etap mana tayyor holati, xudo xolasa mana idealniy holati mana shu bo'ladi. Ichidagi laklari ham dona-dona bo'lib ajralib turgan. Xizmatimizni qimmatligining asosiy sababi birinchi va ikkinchi etapdan keyin mashina topshirilmaydi, uchinchi etap ham o'tib beriladi. Zarar yetishi mumkin bo'lgan plastik detallar rezinkalarga skoch o'rab qo'yiladi va jarayondan keyin mashina umumiy moyka bo'ladi va motorlari hindisga qilingan holatda egasiga topshiriladi. Yana eng asosiy sabablardan bittasi biz ishimizga kafolat beramiz. Bitta mashinaning ustida bu amaliyotni 3-4 marta o'tkazishimiz mumkin. Nimagaki bizda shukurki, ya'ni jilvir ishlatilmaydi, mashinaning lak qatlamiga umuman ziyon yetmaydi.